biz eng kuchlilarni bilasizmi, bu muhokamada o'sha respublika miqyosiga yetgan kuchlilar qiladi. Eng kuchlilarni 317 tasini men prezidentimizni administratsiyasiga topshirdim. Qolgan masala prezidentimiz o'zlari tanlashlari kerak. O'zlari tanlaydilar, o'zlari belgilaydilar, o'zlari imzo chekadilar. Davlat mukofoti bu umumiy muhokamadan chiqadigan mukofot emas-da. Jamiyat mukofotini qilaylik, o'tirib hammani muhokama qilib, kim zo'r bo'lsa o'shani qilamiz. Nega kechagina orden medallar olgan ba'zi bir ayollar, aktrisalardan tashqari, ularni ham ko'plar bilmaydi. Nega buni hech kim muhokama qilmaydi? Keling, shaffoflash yana belgilandi. Mana forum qildik, hammasi bir-birimdan ko'rib gaplashdi. Albatta, men boshqa narsadan afsuslanaman. Iymonni mustahkam bo'lmayotganidan. Iymoni mustahkam odam kimdir uni hayotida shu bosqichida yutib chiqsa, omadini bersin deyishga ulgurgan. O'sha men yana bir marta qaytaraman Albert Einsteinning gapini. Zaif odam qasos oladi. Aqlli odam kechiradi. Kuchli odam e'tibor bermaydi. Biz men Zulfiya nomidagi bunday juda ham man tushunchamda nufuzli mukofotni jay maydoniga aylanganidan afsusdaman. Avvallari ham bo'lar edi. Avvallari ota-onalar meni oldimga bolasini olib kelib, meni qizim juda ham iqtidorli, hammadan ham zo'r. Bu she'riyat dunyosida unga teng yo'q deb Sirojiddin Said, Iqbol Mirzo yana ko'pgina shoirlarni olib kelib apellyatsiyaga berishgan ekspertlar tanlaydi qizlarni har bir yo'nalish bo'yicha. Ekspertlar bir-biridan bekitib tanlaydi. Bu yil kamera qo'ydik. Hamma kuzatdi. Nima? Hozir mana apellyatsiyani rasmiy beradigan bo'lsa, hammasini kamerada yozgan o'sha kadrlarni ko'rsatib, ekspertlarni chaqirib javob beriladi. Lekin bu mukofotni bu yil yana olishiga hech qanday asos bo'la olmaydi. U yani yilgi bu mukofotga bu yil 11-chi marta o'tgan qiz yutib chiqdi. Jizzaxdan. 11-chi marta. Bu mukofot 280 ta norozi bo'ladi. Men shuning uchun forum qildim. Iymon mustahkam bo'lish to'g'risida 280 taga o'rgatish uchun. Men hayotimda hech qaysi mukofotlarda ishtirok etmaganman. Men bir xillar bilasizmi nima deyshyapti? Biz o'qidik-ku. Biz bilim oldik-ku. Men aytdim, men o'qib bilim olishim faqat hayotimda to'g'ri yo'lni topib olishim, nochor bo'lmasligim, oila qurganimda oila boshqarishga kuchim yetishi uchungina qilganman. Endi nimaga kerak deydi? Nahotki bilim mukofoti uchun olinsa. Meni savollarim juda ham ko'p. Meni qizlarni hozir nasihat bilan qizlarni fikrini o'zgartira olmasligimni men aniq bilaman. Shaffoflanish usullari bo'yicha mana sal Navro'z bayrami o'tsin, taklif qilamiz. Agar sizlarda real men lekin o'sha kuni qizlar bilan norozi bo'lgan qizlar bilan gaplashganimda 2-3 ta taklifligisi menga juda ham yoqdi. Misol uchun bitta taklif. Viloyatlardagi tumanlarda umuman mukofot olmagan hududlar ham bor. Bu men o'rganishim kerak. Endi o'rganaman. Qaysi tumanlarda umuman mukofot olmayapti qizlar? Sabab nima? Nima bo'lyapti? 317 ta qizning ichida hammasi mukofotga loyiq. Lekin uni prezidentimiz tanlab oladi. Menga tushuntirib bering, qanaqa qilib 317 tani bir vaqtda o'zida hammasi yutish kerakligi. Bitta taklifi, bitta qizimiz anu yaxshi, men bu yomon dedi. Men aytdimki, sizda umuman iqtidorni belgilash bo'yicha, baho berish bo'yicha bunaqa kuchli salohiyatingiz bor ekan, keyingi Zulfiya mukofotini o'sha ekspertlarning orasiga sizni o'tkazib qo'yaylik. Yordam bering bularga, o'sha komissiya a'zolari faqat ball qo'yadi. Tanlab olmaydi. 10 ball, 9 ball, 7 ball, 6 ball, 2 ball. Bu ekspertlarning xulosasi. O'sha komissiyaning xulosasi, ekspertlarning xulosasi. Joy belgilab bermaydi ular. Bahola beradi faqat. Bahoni prezidentimiz ko'radilar. Faqat bu taklifni o'sha Zulfiya nomidagi davlat mukofoti komissiya raisi sifatida muhokamaga olib chiqamiz. Men albatta sizga va'da beraman, o'sha komissiyani yig'ilishini o'tirib, balkim keyingi
bu uchrashuvimiz o'shanga bag'ishlangan bo'ladi. O'tirib haqiqatan dolzarb. Men bilasizmi, har gal mukofot berilishidan oldin shu mukofotga tumanlardan, maktablardan boshlanadi. Maktablar, tumanlar tanlov boshlanganda oliy o'quv yurtlari shu tanlov boshlashidan meni yuragimda g'ashlik boshlanadi-da, yana jang maydoniga aylantirib qo'yishadi. Shuning uchun o'sha forumda men ataylab o'sha Charli Chaplinni qizini, bu dunyo klassiklari qiziniga yozgan xatini misol keltirdim. Qizim, sen büyük sahnelerde raqsga tushyapsan, lekin şunu bilginki, xuddi shu vaqtda o'zida turpoqda oyoq yalang sandan da iqtidorliroq qiz o'tdi yurgandir. Bu Charli Chaplinni qiziga yozgan xati mukofotni olgan qizlar uchun. Ba'zi birlarni oyog'i yerdan uzilib ketadi. Men haqiqatan zo'r ekanman deydi. Yo'q, mukofot olish bu mas'uliyat boshlanishi deb etiladi. Ba'zi bir qizlarimiz bu jamiyatda o'zini faolligini ko'rsatmay qoldi. Oilaviy ahvol bo'ldi. Yoki masalan, umuman o'zi boshqa sohaga o'tib ketib, jamoat ish emas, o'zi bilan o'zi band bo'ladigan jarayonlarni ham ko'rdik. Lekin mana bir nechta qizlarimiz bor. Dilnoza Kattaxonova mana o'zini to'liq namoyon qilyapti. Oydin Abdullayeva deputat Oliy Majlis Qonunchilik palatasida. Bu qizlarimiz mana Shirin Mamatova iqtidori uni balki mukofotsiz ham iqtidorini shu narsada ko'rsatib berardi. Aniq ko'rsatib beradi u iqtidori, lekin Zulfiya nomidagi davlat mukofoti deb yozilganda menda g'urur bor-da. Qarang qanaqa bitta mukofot atrofida qanday hissiyotlar.